Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli musulmon birodarlar, Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin. Mana shu Ehson ilm qayumli fondimiz tarafdan birodarlar, bir necha hafta oldin birodarlar, Aslonobda bir masjidni butmagan sharoitlarni bitirishlik uchun inshaalloh ya'ni bir videorolik qilgan edik. Albatta mana bu amal sadaqa joriyadir birodarlar. Albatta mana bu o'rinda aytsak yaxshi bo'ladiki, inson hayotdan ko'z yumgandan keyin aytadi ekan, agar hayotda badbaxt bo'lib o'tib ketgan bo'lsa, qola robbi arji'uni deydi ekan. Ey Robbim, meni orqaga qaytargin deydi ekan. La'alli a'malu solihan fi man tarak deydi ekan. Hayotimni tark etgan solih amallarimni men qilsam deb turar ekan. Demak, birodarlar, biz hayotdamiz, yashayapmiz. Kelinglar, mana bunday sadaqa joriy amallarga befarq bo'lmanglar. Imkon bor, qilib qolaylik. Sadaqa joriy amal shundayki, siz hayotdan ko'z yumib o'tib ketsangiz ham, hatto bolangiz duo qilmasa, hatto boshqasi duo qilmasa, lekin o'sha siz qilgan yaxshi amallar ajralib borib turadi. Ko'prik qurish, masjid qurishlik, madrasa qurishlik, quduq qazishlik va hokazo. Odamlarning manfaatdor bo'lsanglar, zarqaz shu amaldan. Bu sadaqa joriyadir, birodarlar. Hozir biz masjidimizga navis qilamiz ekan, birodarlar. Uni o'lchamlari 6 ga 4 ekan, birodarlar. Uni tagi o'choq, qozon, ovqatli sharoit, bu yerda dush va hokazo shularni ham ashyolarni olishlik, birodarlar. Hozir ustaman gaplashdim, 50 ming bo'ladi ekan. Hozir birodarlar bizga 30 ming yetishmayapti, birodarlar. Oramizda sahih insonlar bor, buni bilamiz. Biz nisbat insonlar bor, buni bilamiz. Alloh uchun mana bu videolikka befarq qilmasdan, ya'ni biz ummatni kelajak uchun so'rayotgan mablag' bu, birodarlar. Bir inson hojat uchun emas, Allohning uyini obod qilish uchun so'rayapmiz va Allohning uyiga Allohning bandalari kelib ibodat qiladi, Qur'on o'qiydi, zikr qiladi, tilovat qiladi, ovqatini qiladi edi, namozini o'qiydi, tahoratini qiladi. Mana bu ajrlarga sizlar va bizlar sherik bo'lamiz. Keling, mana bu befarq qilmanglar. Videodagi emaklarimizga o'zingiz omonatlaringizni tezroq soling. Biz mana bu shanba kuni bu xizmatni boshlaymiz, birodar. Yoki video tarqating yoki duo qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.